Assalomu alaykum azizlar. Bugun ayollar sviterini bichib tikamiz. Mana matoyimiz trikotaj matosidan ikki qavatda buklovda tekislab olamiz. Eng keng joyimizni, o'lchamimizni, razmerini to'rga bo'lib o'lchab olamiz matoyimizni to'g'rilab. Bo'y uzunligimizni o'lchaymiz 70 cm. Tekislab olamiz matoyimizni, kasoy qismlarini tekis qilib, mana shunday lineyka yordamida chiqarib olamiz. Bo'yin ochilishimiz yelka tarafga 7, pastga 3. Birdan orqa oldini bichamiz. Birinchi orqa tarafdan boshlaymiz bichishni 3 cm qilib, pastga chuqurligi 3 cm qilib chizib olamiz. Yaxshilab e'tibor berib turing. Mana bunday lineykalardan foydalansangiz chiroyliroq chiqadi. Onsora ham ishingiz. Yelkamiz o'ng yelkadan chap yelkaga to'g'ri o'lchab yelkamizni chiqarib olamiz. 34 cm 2 ga bo'lib 17 1 cm chok haqqimiz bilan. Yelka chuqurligini 2 cm olamiz qiyaligini. Shuni tekis qilib chizib olamiz nuqtalarni tutashtirib. Mana endi proymamiz uchun 18 cm tushib olamiz. Hozir bu sveterimiz 48-inchi razmerda. Ko'krak aylanamizni to'rga bo'lamiz. Ko'krak aylanamiz to'rga bo'lganmiz 24 cm chok haqi bilan 25 cm olib olamiz. O'lchab. Mana chizib belgilab oldim. Bu cho'ziluvchan trikotaj matosi shuning uchun 1 cm'dan chok haqi berildi. Sviter yopishib turishi, tor turishi uchun pribavkalar qo'shganim yo'q. O'lchagan joyimdan chok hisobini qo'shdim. Chizyapman. Qo'ltiq o'yindisi proyma deymiz. Mana 2,5 cm chuqurligini belgilab oldim chizib. Mana proymamizni shunday chizib olamiz. Endi belimizni yelkadan bel necha 40 cm o'lchab olganmiz. Sizlarda necha bo'lsa o'shani chizib belgilab olasizlar. Sviterimiz qomatga yopishib turishi uchun figurasini chiqarib belimizni o'lchaymiz. Agar yo'q, erkinroq desangiz bel o'lchash shart emas. O'sha proymadan tekis tushirib olishingiz mumkin. Belimizni o'lchab to'rga bo'lib 1 cm chok haqini qo'shib belgilab olamiz belimizni. Ayollarda qomatni alohida figurani chiqarib turishi uchun belimizni chizib olsak chiroyli turadi, yopishib sviterimiz chiroyli chiqadi. Mana bo'y uzunligimizni belgilab chiqamiz, chizib buksa kengligini olib olishingiz ham mumkin. O'lchovlarda mana buksa kengligimiz to'rga bo'ldi. 1 cm chok hisobi bilan 27 cm o'z bo'ksangizni o'lchab bemalol bichishingiz mumkin. Belimizga proymadan to'g'ri chiziq tortamiz. Buksani ozroq kengroq olish kerak. Hozir mana belda siniq chiziq paydo bo'ldi. Shuni yo'qotib yoy sifat qilib chizib oling. Aylana qilib kesib oling shu belingizni iloji bo'lsa. Siniq chiziq bo'lib qolmasin. Tekis oz qirqish jarayonida men o'zim o'sha joyini kesib ketaman. Qirqib. Mana hozir qirg'oq qilibmiz. Mana aylantirib olib o'zib ketdim. Qaychini e'tibor bering. Bu sviter qomatga yopishib turadi. Belingiz alohida bo'lib, bu jenski shuning uchun erkaklarnikiga o'xshab prema tushgan bo'lmaydi. Juda ham chiroyli figuraga yopishib turadi. Keyin matoyingizga ham sviter tikishda e'tibor bering. Cho'ziluvchan matolarda bemalol tikasiz. Mana endi
orqa tarafini ajratib oldikda oldini hozir bichib olamiz. Oldidan oldi ochilishlarda farq qiladi. Tekislab olamiz matolarimizni, matoyimizni. Hozir oldi ochilishini olamiz. Oldin 3 santimetr olgan edik, plus 3, oldiga 6 santimetr tushamiz shunda. Sizlarga tushunarli bo'lish uchun yozib ham qo'ydim mana qayerdan kelib, nimaga bu 3 tushunmay qolmaylar deb, mana 6 santimetr tekis tushu. Xuddi shunday qilib chizib olasiz-da. 2,5 santimetr bu yeri. Mana aylantirib chizib kesib olamiz. Qaychini qanday ishlatganiga e'tibor bering, ahamiyat bering. Endi proymamizdan ham oldimiz ozroq kiradi. 1 santimetr. Hozir mana qanday kir ko'rsatib beraman. Oldi kenglikni o'lchab turib kesib olsangiz ham bo'ladi. Mana xuddi shunday 1 santimetr chigariga kirib olasizdan kesib qirqib olib tashlaymiz. Mana deyarli oldi va orqasini bichib oldik. Bo'ynimizni chok hisobini kirgizib, aylantirib o'lchab chiqamiz. Aylantirib o'lchaganimizda 40 cm edi bo'ynimiz. 2 ga buklovda 20 chiqdi hozir. Ikki taraf ham 2 buklovda. Shundan 10 cm minus qilib 30 cm'lik bichib olamizda. Hozir avval yengimizni bichamiz. Yengimiz bilak aylanamizni o'lchaganmiz 34 cm, 2 ga bo'lganmizda 17. Shuni o'lchab olamiz. Qirq sakkizinchi razmerga bemalol loyiq tushadi shunda bichib tikib ko'ring albatta. Matosini to'g'ri tanlash bilsangiz bo'ldi. Mana yeng uzunligimiz 58. Chok haqiga bir tepadan bir pastdan kirib 56 qoladi, lekin ribani qo'yamiz 4 cm. Shuni hisobini olganman. Mana ikki tarafdan ham e'tibor bilan qirqib, o'lchab, kechirasiz, o'lchab. Tepa yeng tomi uchun 12 cm tushamiz. Bu burmasiz yeng, svetrga burma shart emas. Tekis olib tushamiz. Agar burmali yeng xohlasangiz, mana shu yeng tomi eng uchini hozir mana chizgan joyimni 1 cm yonga yurib, keyin yoy qilib chizib o'tsangiz bo'ladi. Kengroq yeng tepasiga burma bo'ladi. Pastki bilaga aylanamizga 10 cm. To'g'ri chiziq tortib olamiz. Ichkariga 1 cm'dan aylana yoy chizib olamiz. Yengimiz tortishmasligi uchun ham chiroyli chiqadi yengimiz. Endi qirqib olamiz. Qirqib olamiz. Deyarli mana yengimizni ham bichib oldik. Ikki tarafini birdaniga, mana o'rtasini, center joyini belgilab olamizda, endi oldi tarafidan 1 cm ichkariga oldi tarafidan ajratib olamiz. 1 cm'ni qirqib, mana hozir ko'rsatganimdek. Orqa va oldi bilan shu bilan farq qiladi. Mana belgilab ham oldik, adashmasligimiz uchun yengimiz tayyor. Endi manjetlarimiz yeng uchun bichamiz mana qiyqimlardan. Bilak aylanamizni yopishtirib santimetrda o'lchab olganmiz. 17 cm yopishib turadi manjetimiz. Eni bu xohishingiz 5 cm qilsangiz normal bo'ladi. 2 buklovda 5 cm. To'g'ri o'lchamda hozir yana olib ko'rsataman to'g'ri o'lchab olishni. Hozir nimaga 5 cm, yana bir qavatli qilib o'lchab qo'ymang. Bu hozir 2 qavatlida. Endi sizlarga tushunarli bo'lishi uchun
ikkinchisini mana ochiq holatda bichib ko'rsatib beraman. Cho'ziladigan eniga tarafiga bichamiz hozir manjetimizni. İki buklov qilib olganimizda 5 qoladi. 10 santimetrdan. Uzunligi 17, eni 10 santimetr qilib manjetlar bichib olamiz. Mana sizlarga aniq tushunarli bo'lishi uchun ko'rsatib o'tyapman. Buklovda qilsam yana tushunmay qolmang dedim-da, bittasini buklovda, bittasini ochiq holatda tushuntirishga harakat qildim. Bu yeng manjetimiz uchun. Bo'yin aylanamizni ham o'lchab olganmiz. Hozir sviterimizning bo'yiniga ham bichamiz. Mana matoyimiz ikki qavatda buklangan holatda. Eniga 11. 11 ni belgilab chiqamiz. Uzunligi bo'yin aylanamizni 15 santimetr ikki buklovda yopishib turadi shunda bo'yin aylanamizga. Asli 40 santimetr o'lchaganmiz, lekin yopishib bo'yinga yopishib turishi uchun 30 santimetr. Bu cho'ziluvchi material, bemalol cho'ziladi boshdan kiyganda. Keyin tikish jarayoningizda ham cho'zibroq, tortibroq tiksangiz, kiyib yechganda tortishib qolmaydi, so'kilib, yirtilib ketmaydi. Mana asos qismimiz orqa va oldi. Yelkalarini tikib olamiz, yonlarini tikamiz. Bu manjetlar bo'yin uchun, yeng manjetlari. Bularni ham tikib olamiz shu joylarini. Mana xuddi shunday qilib ko'rsatganimdek tikib chiqamizda. Tikish jarayoni momagam sabab juda ham vaqt ko'p ketadi. Bichib olsangiz tikish hech narsa emas, tayyor narsani tikish. 1 santimetrdan cho'kaqi qilib tikib olasiz, averlok qilasiz, dazmol qilasiz. Mana. Mana deyarli tikib oldik. To'g'ri, mana yonlari, yelkalarini ulaganmiz. Manjetlarimizni tikib oldik. Bo'yniga ya, mana yenglarimizni, choklarini ulab oldik. To'g'ri bichim bo'lsa bo'ldi, bemalol tika olasiz. Manjetimizni ikkiga qaytaramizda, ikki qavat bo'ladi shunda. Chokini to'g'rilab, tekislab, e'tibor bilan ish qilamiz. Yeng chokimizga to'g'rilab, ichiga manjetni qo'yib, mana xuddi shu ko'rsatganimdek o'z holiga qo'yib yuborib tur. Bir taraf bulavkada o'z holiga qo'ysangiz, o'rtasi, ikkalasining ham o'rtasi ko'rinadi. Shunda tortib, bulavkalab aylantirib tikib chiqasiz. Ikkinchi yengimiz ham xuddi shu bo'ladi. Chokin-chokiga qo'yib olib, ushlab keyingi taraflarini bir xilda tortib tikib chiqasiz. Bo'ynisi ham xuddi shu vodolazkamizni. Bir taraf chokini chokiga to'g'rilaymiz. Sviterimizni o'sha bo'yindagi manjeti, ya'ni ribanasi deydi. O'shan chokin to'g'rilaymiz, sentr, ikkalasini ham sentr joyini tortib, to'p ushlab, bulavka qilib, to'rga bo'lib olamiz bir xilda qilib tana va manjetni. Ribanani, ya'ni tushunarli bo'lishi uchun har xil yo'nalishda har kim har xil ataydi. Ribana deydi, kimdir sviter bo'yni deydi, kimdir manjet deydi. Tushunarli bo'lishi uchun har tarafdan gapirib sizlarga tushuntirib o'tyapman. Mana aylantirib tikib chiqasiz bemalol. Hammasini sentrlarini belgilab bir xilda burma berib, burma keladi. Bir tarafga ko'proq, bir tarafga oz bo'lib qolmaydi. Iloji boricha bulavkalab ish qilishga harakat qiling, tikishga, ishlashga demoqchiman. Mana tikib oldik. Oddiy o'sha bulavka qilgan joylarim tortib tikib chiqdim. Mana yenglarimiz tayyor tanaga ulashga. Bu tarafidan o'giraman mana.
belgilab qo'yganmi oldi taraf qaysi? Mana sviterimizning oldini teskari turibdi. E'tibor bering. Yengimiz o'ng holatda. Tanani ichiga o'ng yengimizni mana xuddi shunday joylaymizda. Oldi taraf sizga qarab tursin. Yengni ham, sviterni ham. Mana tepa tom belgilagan rasichka bergan joyimizni choki qismiga bulavka qilamiz. Chokimizni pastiga, chokiga to'g'rilab bulavka qilamiz. Choklar albatta orqaga qaytarilish shart. Akkuratni ish qiling albatta. Aylantirib tikib olamiz. Hech qanaqa ortiqcha yoki kam bo'lib qolgan joyi bo'lmadi. Mana bittada tikib chiqdim. Tayyor sviterimiz, etagimiz qoldi faqat. Yenglarni ulab oldik. Endi etagimizni tushuntiraman. Etakni 1 cm ichkariga, ikkinchisi 2 cm ichkariga qaytarilib, buklovda tikib chiqasiz to'g'ri chokda. Burma bo'ladi albatta, lekin dazmol to'g'rilaydi har narsani. Chiroyli qil dazmol qilamiz. Trikotaj matosi bo'lsa, mana tayyor. Rahmat videomni kuzatganingiz uchun.